Gap bilan hammaga otmoqchisiz o'q. Do'zaxning loyiga bir botarchilar. Qalbingizda zarra odobingiz yo'q, islomni bulg'amang ey otarchilar. Qalbim toza deya hayqirasiz g'oz. Dindan ham gapiray deysiz-da ozmoz. Saodat asridan yangraydi ovoz. Islomni bulg'amang ey otarchilar. Umringiz iborat xardam zinodan, xabaringiz yo'qdir iffat hayodan, hazar ham qilmayin jirkanch ribodan, islomni bulg'amang ey otarchilar. Rivoj topmay qolgan aqlu ongingiz, qay yerlarga borar bilmam changingiz, chalishni to'xtatib tuhmat bongingiz, islomni bulg'amang ey otarchilar. Dod urib yig'laysiz bir kuni faryod. Qay gunohim uchun deb solib dod dod yoshlarni ongini qilib labarbod islomni bulg'amang ey otarchilar muslimaga boqdi qanday ko'zingiz g'ibatdir chaynagan har bir so'zingiz loylarga burkalgan badbaxt yuzingiz islomni bulg'amang ey otarchilar